Avvalambor assalomu alaykum aziz va qadrli obunachilar. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Sizlarni yana kanalimizda biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan ko'rib borayotganingizdan va sizday obunachilarimiz borligidan juda xursandmiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda navbatdagi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga kuz-qish mavsumida kiyishga mos bo'lgan, eng so'nggi modadagi zamonaviy uslubda tikilgan paltolarni taqdim etishga qaror qildik. Taqdim etilayotgan videomizdagi paltolarning ko'pchiligi sotuvda bor. Bu paltolarni baholarini Telegram silkasi orqali bilishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telefon raqamim bilan Telegram silkamni har safar aytib kelayotganimdek, opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Shu telefon raqami yoki Telegram silkasi orqali qanday murojaatlaringiz bo'lsa, biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Navbatdagi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlashingiz haqida kommentariyaga yozib qoldirsangizlar, siz xohlagan liboslarni, kiyim-kechaklarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari qiziqtirgan savollaringiz, taklif va murojaatlaringiz bo'lsa ham yozib qoldiringlar. Biz ham vaqtida qiziqtirgan savollaringizga, taklif va murojaatlaringizga javob qaytarib borishga harakat qilamiz. Biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, qoldirgan telefon raqamimiz orqali biz bilan bog'lanib, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Keyingi videolarimizda ham albatta sizlarni kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada qiziqarli, chiroyli, eng so'nggi modadagi, eng so'nggi urfdagi zamonaviy va milliy liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.